Assalomu alaykum. Bugun sizlarga Parastamol tarixi va qo'llanmasi haqida ma'lumot bermoqchimiz. Eslatma: Amerika Qo'shma Shtatlarida Parastamol uchun patent muddati allaqachon tugagan bo'lsa-da, hali hamon ishlab chiqarilmoqda. Tarixi: Parastamol ixtirosi 1877-yil Germaniyaning Jon Hopkins universitetida Hermann Morse tomonidan ixtiro qilindi. Aspirindan ko'ra zararsiz, isitma tushiruvchi, og'riq qoldiruvchi deb topilgan. 1887-yilgacha faqat klinik bemorlar uchun ishlatilgan. 1893-yilga kelib von Mechring olim yana bir xoslat, ya'ni fenatsetinni namoyish etdi. U o'z so'zlarida shuni aytgan: Fenatsetin parastamoldan ko'ra foydaliroq. Ya'ni parastamol iste'mol qilgan insonda met-gemoglobin, ya'ni qonda kislorodni to'qimalarga bermaslik holati kuzatiladi deb aytgan. Bayer o'sha paytda fenatsetinni yetakchi kompaniya sifatida sota boshladi. Fenatsetin mashhur bo'lib ketdi. 10 yillar mobaynida va hatto o'sha davrda retseptsiz beriladigan dorilar ro'yxatida aspirin, kofein va fenatsetin turar edi. Yarim asrgacha von Mechringning natijalari zo'r edi, to AQShdan ikkita tadqiqotchi olim kelgunga qadar. Ular parastamol va fenatsetinni tahlil qilishdi. 1948-yil sentyabr oyida Pharma Experiment jurnalida quyidagi maqola chop etildi. Unda 3 olim aniqroq usullarda ajoyib tajribaga duch kelishdi. Parastamol inson qonidagi asetanilidning asosiy metabolik ekanligini aniqlandi, ya'ni parastamolgacha fenatsetin metabolizmga uchragani va ularni tarkibi bir xil ekanligi tasdiqlandi. Birinchi marta 1953-yildan AQShda parastamol sotuvga chiqdi. 1956-yil Buyuk Britaniyada esa Panadol nomi ostida chiqarila boshladi. 1980-yillarda parastamol sotilishi keskin oshib ketdi. Yaqin yillarda parastamol neyropatiya va gemotonologik toksikani keltirib chiqarishi aniqlandi. Parastamol qo'llanmasi tarkibida har bir donasida parastamol miqdori kattalar uchun 500 mg, bolalar uchun 200 mg dozada chiqariladi. Quyidagi holatlarda qo'llaniladi: kuchsiz og'riq sindromlari, bosh og'rig'ida, tish og'rig'ida, nevralgiyada, shamollash va infeksiya yallig'lanishida va yuqori haroratda iste'mol qilinadi. Qo'llash usuli: ovqatdan keyin suyuqlik bilan kattalarga kunlik doza 3 yoki 4 mahalgacha qabul qilish mumkin. 15 yoshdan oshgan bolalarga maksimal doza 1 mahalni tashkil qiladi. Kichik bolalarga tana vazniga 10 mg yoki 15 mg dan sutkada buyuriladi. Qo'llash mumkin bo'lmagan holatlar: yuqori sezuvchanlikda, buyrak va jigar yetishmovchiligida, virusli gepatit va alkogolizmda, homilador va laktatsiya davrida qo'llash mumkin emas. Dorixonalarda berilish tartibi: retseptsiz. Iste'mol qilishdan oldin albatta malakali vrach bilan maslahatlashing. Dori haqidagi to'liq ma'lumot bizning saytimizda. Sayt manzilini video ostida qoldiramiz. Sog'lig'ingizga befarq bo'lmang. Bizni kuzatishda davom eting. Sizlar bilan vitinfo.uz jamoasi.